yana odamlarni nimaga buni bu ashulaga qarshilik ko'rsatishgan ekan deb ham baribir bu ham bir piar bo'lib ketdi o'zi aslida. Yana bugunga kelib shuni taqdirlashdi. Ijod qotdi shu ham. Antana shu chaqib yurgani yo'q. Xato bo'lsa. Men shunaqa nimagadir nimadir kayfiyat sezmayapman-da. Va degan kayfiyat. Bu yilgi ijodimda sal ko'nglim to'lmadi. Endi 2020 yilda yaxshiroq ijod qilaman, xudo xolasa. Mayti nimaga ashulachilarga bordi? Raqqosalarga bor, mukofotlar. Hamma qiziqchi bitta mukofot yo'q. Hech bo'lmasa diplom ham yo'q-da. Misolchun e'tibor, e'tibor yo'q-da. Yo'q. Qor bobojon, qor qizingni tashlab ket. Har bittalari kuyladi O'zbekiston ahlini har bittasi menimcha shu mayin-mayin qo'shig'imizni kuyladi. So'rang, qancha pul kerak? Meni kambag'al deb qiz bermaganlar. Nasafi yo'q, nasafi chiqib yo'q. Yomonlab yotib ham nasafi. Mayli, bu ham bir toyiba. Bu ham bir xudoni bandasi. Bu ham bir nimadir qiyotdi. Nega men shu bolaga qolqan prosmotr ko'p. Assalomu alaykum Intervyu TV kanalining aziz muxlislari. Mana biz bugun mavsum hitlari taqdirlash marosimidamiz. Sahnada juda ham zo'r jarayon ketyapti, lekin hamisha sahna ortidagi jarayonlari juda qiziq bo'lgan. Biz reportajni boshladik. Assalomu alaykum. To'g'risi bunaqa mukofot bilan taqdirlanishingiz men birinchi marta ko'rishim. Yo, avvalam bo'lganmi? Yo'q. 4-5 yilda menimcha birinchi marta bo'lyapti. Bitta savol meni juda qiziqtiryapti. 2019 yil boshida O'zbekkonsert davlat muassasasi badiiy kengash tomonidan taqiqlangan kelib, 2019 yilning oxirida yilning eng xit qo'shig'i deb e'lon qilindi. Endi bu ham bir Allohning irodasi. Albatta bir qiziq bo'lgan edi bu ashular chiqqanda o'zimiz. Endi bu narsa kutilmagan. Har bir san'atkor uchun ashulasini hit bo'lishi kutilmagan, hech kim o'ylamaydi qaysidir ashulasi. Albatta siz aytgan holat ham bo'lgan edi, balki shu ham sababdir. Yana odamlarni nimaga buni bu ashulaga qarshilik ko'rsatishgan ekan deb ham baribir bu ham bir piar bo'lib ketdi o'zi aslida. Yana bugunga kelib shuni taqdirlashdi. Kattakon rahmat. Endi bugun bayram, endi bugun hech kim kritika bachqamaymiz. Qay darajada qontiradi o'zi mukofotlar? O'zimdan qanaqadir bir tuyg'u bormi o'zi yuragingizda yoki? Endi baribir nima bo'lsa qat'i nazar bu e'tibor odamga baribir yoqimli. Hammadan Alloh rozi bo'lsin. Bizani mehnatimizni taqdirlash uchun jon kuydirgan har bitta kimni daj barmog'i tegan bo'lsa ham duo qilamiz, Alloh rozi bo'lsin. Sizga kattakon rahmat. Albatta xursandmiz. E'tibor. Jahongir aka, ko'p muxlislar o'sha video murojaatingizdan keyin Jahongir Otajonov va Feruz Muhammad bir-biri bilan urushgan, ikki qanaqadir bir eng yomoni Jahongir Otajonov Feruz Muhammaddan xafa. Ha, yo'q, yo'q. Degan fikrlar bor. Yo'q, men siz faqingizda so'rash, mendan so'rashganda o'zim fikrim bildirdim. Mani shaxsiy fikrim u, ya'ni jurnalist sifatida unga javob berayotgan san'atkor bo'lsin yoki bir arbob bo'lsin, kim bo'lsa, qanday narsa bir publichniy odam bo'lsa, jurnalistni savol berishga sharoit tug'ilgan, ko'p gaplar bor edi, lekin savol bermay o'tib ketib qoldi. O'sha yerda ozgina zukkoro bo'lish kerak degan fikr bildirdim. Endi o'zingizga aytaman, xafa bo'lmaysiz. Xafamisiz, xafamasiz? Yo'q, astag'firulloh. Nimaga men bilaman, xafamasiz? Yo'q, astag'firulloh. Muxlislar ham bilsin. Yo'q, yo'q, akajon, men o'zi bilasiz, bitta siz bilan rahmat. Masalada ishlayman. Xudo xolasa shunaqa bo'lib qoladi deb. Kichkina reklama aytib o'taylik. Konsert dasturini taqdim qilyapsiz. 2020 yilning menimcha fevralda bo'ladi, xudo xolasa. Inshaalloh, 2020 yilning 1-chi, 2-chi, 3-chi fevral kunlari inshaalloh konsertimizga tashrif buyuringlar. Qay darajada tayyorgarlik boshlandi? Qanaqa ketyapti? Endi baribir tayyorgarlik qilamiz. Endi darajasini Alloh biladi. Qo'limizdan kelgan ilmdan foydalanamiz. Kattakon rahmat konsert tashkilotchilariga ham. Avvalo shu Davron Qobulov shug'ullanyapti, unga ham o'zimni tashakkurimni bildiraman. Rahmat kattakon. Tashkilotchilikdan ko'ngil to'layapti. Endi men aralashmayman ishlarga. Endi u ham o'zini yuzi bor, chiroyli ishlaydi degan fikrdaman. Rahmat kattakon, omad yor. Alloh uyaltirmasin. Ilohim, ilohim, rahmat kattakon. Salomat. Rahmat. Video. Первый, 6, 5, 6, 5.
Mukofot bilan tabriklayman. Rahmat, rahmat. Salom. Nimaga kayfiyat sezilmayapti? Bir qanaqadir bir mana o'tgan yil oldi, bu yil ham nasib etdi. Menimcha bir qanaqadir kayfiyat bo'lish kerak-ku. Men juda ham mamnunman. Yo'q, nimaga bilinmayapti, Jasur aka? Nimaga bilinmayapti? Ketma-ket. Rahmat, rahmat. Yo, endi balkim bu sahnaga ko'proq o'rganib qolganimizdan dalolatdir. Albatta, ushbu sahnalarga chiqishni, mana shunaqa yaxshi sovrinlarni olishni yoshligimizdan orzu qilganmiz. Mana qarang, 2018-yilda mavsum hitlarini olgan edim, 2019-da ham nasib qildi. Mana 2020-da ham nasib etdi. Ilohim, mana 2020-ga ildam qadamlar bilan va xursandchilik bilan qadam qo'yyapmiz. Hammaga omadli kelsin deb qolaman. Shu bizni, bilasizmi, Feruzjon, bizni kichik mehnatimizga shunchalik katta sovrin berishganlari uchun ham men chin qalbimdan minnatdorchilik bildiraman. Avvalo O'zbek konsert birlashmasiga va bizni qo'llab-quvvatlab turgan avvalo xalqimizga. Chunki ko'rdingiz, internet tarmoqlari orqali ham xalqimiz shu qo'shiqlarimizni kuylashda davom etdi. Menimcha shu har bittalari kuyladi, O'zbekiston ahlini har bittasi menimcha shu mayin-mayin qo'shig'imizni kuyladi. Xalqimizga men o'zimni tashakkurimni bildiraman. Albatta, yaxshi kunlarda har doim yonma-yon bo'laylik, xizmatda bo'laylik. Mana shu sovrin uchun albatta rahmat. Men shuni va'da beramanki, men albatta oqlayman. Albatta ushbu sovrinni yanada oqlashga va 20-yilda ham, 2020-yilda ham ushbu sahnalarda yana boshqa hit taronalarimiz bilan yana xalqimiz oldiga yorug' yuz bilan chiqish nasib qilsin. Yana sovrinlarni qo'lga kiritish nasib qilsin. Omad yor bo'lsin. Biz ham 2020-da yana shu yerda sizni kutamiz, xudo. Albatta, alohida sizga ham rahmat, Feruzjon, ajoyib jurnalist. Bugungi kunning eng ildam, eng oldi jurnalisti desam mubolag'a bo'lmaydi. Feruz Muhammadga alohida o'zimni tashakkurimni bildiraman. Sog' bo'linglar, yangi yil barchalarga muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat va alohida bir narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Biz uchun jon kuydirib, mehnat kuydirgan bizni jamoamiz Imorat Media va uning rahbari, bizni do'stimiz, chin yuragimizda saqlaymiz har doim Zohidjon Nurmatovga ham o'zimizni chin yuraqdan minnatdorchiligimni bildiraman. Salomat bo'lingsin, ilohim. Rahmat. Sizlar ularni ham tabriklayman. Albatta, rahmat. Rahmat. Albatta. Nay, oling endi. Tabriklayman, tabriklayman. Rahmat. Salomat bo'ling. Aka, tabriklaymiz. Katta rahmat aka. Qalbimizdan tabriklaymiz. Rahmat aka. Haqiqatan ham mana shu 2019-yilning mega hit taronasi. Buni men boshqa intervyularimda ham aytganman, yana aytaman. Rahmat aka. Tabriklaymiz. O'zi kayfiyatingiz qanaqa? Zo'r. Qay darajada ta'sir qildi bu mukofot kayfiyatingizga? Hozir endi ta'sir qilish boshlandi. Endi ta'sir qilyapti. Hozir sekin chiqib kostyumda. Albatta hazil, juda ham xursandman, juda ham hayajondaman. Nima deydi? Samimiy aytganda, juda ham xursand bo'ldim, to'g'ri. Bu mukofot kecha shu mukofot aynan deylik, mana shu yilning eng hit qo'shig'i degan e'tirofini necha yil kutdingiz? Juda ko'p. 10 yil bo'ldi, oshdi. Albatta. Ilohim barakasi bilan bo'lsin. Rahmat akajon. 20-yilda ham sizdan bundan da hit qo'shiqlar kutib qolamiz. Rahmat akajon. Men chin qalbimdan tabriklayman. Intro kanali muxlislarim nomidan. Rahmat akajon. Umuman muxlislaringiz nomidan tabriklayman. Hammaga shu bu narsani olish uchun ham hammaning hissasi bor. O'sha rahmatli shoir o'tib ketgan joyda bir Ramazonning ham hissasi bor. Sizlarning hissalaringiz katta, xudo xolasa. Bitta o'zimiz konechna chindan ham eplab bilmasdik. Aka, boringlarga shukr. Hamma muxlislarimizga ham omad. Har doim bizni kuzatishda, ko'rishda davom etinglar, xudo xolasa. Yangiliklar bor. Omad yor bo'lsin. Keling, bitta munosabat qilaylik, aziz muxlislar. Shu ko'ramiz, jahon chempionatlarida futbolchilar o'sha mukofot olgandan keyin juda katta bir emotsional harakat qiladi-da. Mana bunoqa mana. Shuning bilan mikrofon bizga maqsad. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Sog' bo'lsin. Mana shunaqa nimagadir, nimadir kayfiyat sezmayapman-da. Va degan kayfiyat. Tabriklaymiz.
yutuq ketmasin deb. Yo'q, amal joyda. Tabriklaymiz, omad va rahmat. Jonim sog' bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum. Hammaga rahmat. Bahrom aka tabriklaymiz. Rahmat. Menimcha bu yil mukofotlarini olishingizni o'zingiz ham nechinchisiligini bilmasangiz kerak, to'g'rimi? Shu darajada ko'payib ketdi. Boriga shukr. Bor, 2014-yildan buyon har yil olib kelyapmiz. Ja, har yil olib kelyapmiz. Endi shu xalq e'tirof qilib qo'llab-quvvatlayotganiga rahmat. Endi shu xalqimiz uchun ijod qilamiz. Bundan buyog'iga ham yuragini topib ijod qilishga va'da beramiz. Ijodda davom etamiz yana. 2019-yil o'zi umuman siz uchun qay darajada omadli bo'ldi? Ijod tarafidan. Ko'nglingiz to'ldimi o'zi? Yo, bu yilgi ijodimda sal ko'nglim to'lmadi. Endi 2020-yilda yaxshiroq ijod qilaman, xudo xolasa. Endi balki muxlislarga yaxshi tuyular, lekin men o'zim ijodimdan ko'nglim to'lmadi. Endi yaxshi qo'shiqlar. Endi sabab endi nima deydi? Endi shunaqa bo'lish kerak ekan, bu yil nima deydi? Balki mehnatga yarasha bo'lgandir. Endi bundan buyog'iga ham yaxshiroq mehnat qilib 2020-yilda bundan ham yaxshi qo'shiqlar qilishga harakat qilamiz. 2020-yilda hozirdan mana o'sha harakatni boshlaganmiz. Kecha ijodiy jamoa bilan ko'rishib, ancha kechgacha, ertalabgacha desak ham bo'ladi, gaplashib o'tirdik rejalarni. Xudo xolasa 2020-yilda yaxshi qo'shiqlar bilan xalq oldiga chiqamiz. Endi san'at shuda bir unda bir bunda birda bunda. Har doim bir xil bo'lmaydi. Albatta. 2019-yilgi Yakkaxon konsert dasturingizda yozib o'tdi, qara-qara tavba qo'shiqlari juda zo'r kutib olindi. Hammasi ham raqs bor. Qaysi biriga klip olasiz yoki umuman endigi klip navbati qaysi qo'shig'ingizga tegdi? Endi hozir o'sha konsertda o'sha 4 ta mashhurlar ko'p yaxshi muxlislar tomonidan yaxshi e'tirof qilindi, lekin ularning ichida shu Tobaga ko'proq o'sha e'tibor bo'lyapti shu yanvar oyining boshlarida shu hozir shu klip makerimiz Sunnat Namozov hozir ideya o'ylayapti. Shu yanvar oyining boshlarida o'sha safardan kelib klip olish rejalashtirganmiz. Olamiz. Shu fevral boshlaridan bo'lishlarimizga. Demak, tavbaga hozir navbat. Tavbaga olamiz. Xo'p, siz uchun 2019-yilda eng yaxshi ijod qilgan xonanda kim bo'ldi? 2019-yilda eng yaxshi ijod qilgan xonanda ko'p yaxshi ijod qilgan xonanda Jahongir Otajonov. Shohruxxon yaxshi ijod qildi, Ulug'bek ham yaxshi ijod qildi, Botir aka yaxshi ijod qildi, Qodirov. Do'stim Alisher Fayz yaxshi ijod qildi. Ukamiz Sardor, Sardor Tayirov, Jasur Mavlonov. Sanasa ko'p yaxshi Munisa Rizayeva yaxshi ijod qildi. Rayhon yaxshi ijod qildi. Mana oxirgi paytlar zo'r qo'shiqlar chiqardi. Hammasiga omad tilaymiz. 2017-yilgi konsert dasturingizda bir topildiq bo'ldi. Ya'ni Sardor Tayirov o'sha ilk marotaba sahnaga chiqdi. Mana bugungi kunda siz bilan bitta sahnada turibdi. Uni ijodiga qanaqa munosabat bildirasiz? Ijodiga yaxshi munosabat bildiraman. Yaxshi, tirishqoq. Endi hali endi o'zimiz ham yoshmiz. Endi bizdan ancha yosh, endi hammasi oldinda. Shu tempda ketsa, xudo xolasa yaxshi, yana bundan ham yaxshi yutuqlarga erishadi. Ko'proq ijod qilsa, endi xudo mehnatga qarab beradi. Yana bir savol, o'sha 2018-yil deylik, yana ikkita qizni kashf qildingiz, ya'ni o'sha yuraksiz qo'shig'ingizni kuyladi va ular internet tarmog'ida bomba bo'lib tarqaldi o'sha videolar qala. Lekin o'q qizlari biz konsert dasturingizda kutuvdik-ku, kelishmadi. Shu narsa xayolim kelmabdi, lekin million jamoasi ularni olib chiqdi. Shu narsa kallam kelmabdi to'g'risi, chunki konsertda endi ish ko'payib, men o'zim repertuarim to'lib, nima deydi, o'sha oralari bo'sh joylar qolmagan uchun balki xayol kelmagandir. U qizlardan ham yutuqlardan. Muqaddas. Ha, sinlarimizga omad tilaymiz. Keyin konsertlarimizda xudo xolasa eslaymiz, xudo xolasa sinlarimizni ham, ularga ham ijodiy barkamollik tilaymiz agar shu yo'lda bo'lsa. Sog' bo'linglar. Haqiqatda rahmat, omad yor bo'lsin. Mukofotlar davomli bo'lsin. Rahmat, salom. Nech marta shu yerda intervyu qilsak, har doim o'sha mukofot bilan. Rahmat, rahmat, salom bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Aziz muxlislar, Intervyu TV kanalining aziz muxlislari, mana biz bugun mavsum hitlardamiz. Bugun bitta
bitta yu bitta xonanda bizga jonli ijroda qo'shiq kuylab beradilar. Albatta. Xudo xolasa mana endi jonli ijroni yora boradi deyishdi. Shuning uchun mana gitaralar bilan kelgan ekanlar. Bugun hozir qaysi qo'shiq aytib beramiz endi? Hozir endi bilasizmi, har yili yangi yil kelsa yoshligimizda qorboboni kutardik. Qorbobo sovg'asi bilan keladi. To'g'ri. Bitta she'r aytamiz. O'zi bitta she'r bo'lsa kerak, qorbobojon oppoq peshanasi yolpoq degan. Nima gitarada hozir aytib berasiz mana shuni? Gitarada endi qorboboga men iltimosnoma aytaman. Bo'ldi, ketdi demak. Aziz muxlislar, mavsum hitlarda bitta jonli ijro. Eski yilgi g'amlarimni boshlab kel. Sovg'a berma, mayli ko'zim yoshlab kel. Eh, nima qilsang qilgin roziman faqat. Ey qor bobojon, qor qizingni tashlab ket. Nima qilsang qilgin roziman faqat. Qor bobojon, qor qizingni tashlab ket. Ey xiyalmog'izing yana nimasini aytib qo'y. Hassangni duk, urib qani ko'rsatib qo'y. Xizmatga zo'r qofiz aytib boshlay to'y. Qor bobojon, qor qizingni tashlab ket. Ey kel endi to'y qilamiz shu yili. Ey sen bilmaysan o'z belarni juda ko'p bilib. To'yda kuylar xofizlarni bulbuli. Qor bobojon, qor qizingni tashlab ket. Rahmat. Ha, shu yerni o'zi muxlis bo'lishsi bo'ladi. Birinchi marta seni qoyil, juda yaxshi. Rahmat, sog' bo'l. Yana bitta aytib bering, nima deb? Juft bo'lsa. Qiz bermaganlar. Ey sabab bir o'zim ming bor o'ldim. Ey mehr bog'ida gul termaganlar. Baxtimni boy berib, bugun boy bo'ldim. Meni kambag'al deb qiz bermaganlar. Sabab bir o'zim men bor o'ldim. Ey mehr bog'ida gul termaganlar. Baxtimni boy berib, bugun boy bo'ldim. Meni kambag'al deb qiz bermaganlar. Mehrini qizg'ongan kabi gadodan, ey yuz birdingiz mendek jon fidodan. Boylik kambag'allik asli xudodan. Meni kambag'al deb qiz bermaganlar. Bilmam sizga gulmi yoki kul kerak. Siz so'qdan kechdingiz, demak kul kerak. Mana endi so'rang, qancha pul kerak. Meni kambag'al deb qiz bermaganlar. Mana endi so'rang, qancha pul kerak. Meni kambag'al deb qiz bermaganlar. Endi pushaymondan zarra foyda yo'q. Men kabi badavlat yerda oyda yo'q. Muxlislarim kabi boylik boyda yo'q. Meni kambag'al deb qiz bermaganlar. Muxlislarim kabi boylik boyda yo'q. Meni kambag'al deb qiz bermaganlar. Sabab bir o'zim men bor oldim. Ey mehr bog'ida gul termaganlar. Baxtimni boy berib, bugun boy bo'ldim. Ey meni gitarist deb qiz bermaganlar. Sağ olun, sağ olun. Hakikaten rahmat. Rahmat sizlerle. Bugün hamı faydı özünüzü aldık. Rahmat gitti, işleriniz yolunuzu. Rahmat, sağ olun. Xudo xolasa siz bilan ham bir alohida shu jonli ijrolarga boy intervyu qilamiz. Inshaalloh kutamiz. Sog' bo'linglar. Rahmat kattakon. Rahmat. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Rahmat kattakon. Rahmat sizlarga. Rahmat, rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yo, biz ko'rmayapmiz. Ha, sizlar nima? Tabriklaymiz. Rahmat. Salom. To'g'risini aytsam, mana meningcha so'nggi bir oy ichida ikkinchi marta tabriklashimiz. Bir oy ham bo'lmadi, to'g'rimi? Yo'q, hali bir oy bo'lmadi. Hali bir oy bo'lmadi. Juda ham xursandmiz. Haqiqatan ham o'tgan safar ham aytdik. Munosibsiz. Mana hozirgi voqeani ko'rdingiz, haqiqatan munosibsiz. Ko'nglingizda nimalar o'tyapti? To'g'risini aytsam, shu ko'nglimdan o'tgan narsalar nima sabab bo'ldi-ki, shu darajada misolchi 1 yil davomida ikkita mukofot olishimizga? Biz haqiqatan ham ozmi ko'pmi mehnat qilganimizni mukofotini oldik. Xudo xohlasa o'ylaymanki, mana shu mukofot sabab bo'lib, inshaalloh 2020-yilda ham bundan ham bir sermahsul ijod bo'ladi degan umiddaman. Xudo xohlasa. Bu mukofot kimga atadi? O'tgan safargi ota-onaga edi. Endi bu mukofotni butun
jamoamizga, mana shu sevmasam qo'shig'imizni klipi umuman rejissyordan tortib to prodyuserimizgacha barcha-barchalarga mana shu mukofot muborak bo'lsin deyman. 2020-da niyatlar qanaqa, rejalar qanaqa? Xudo xohlasa, bu borada o'zingiz bilan ham gaplashdik. Ikkita yangi qo'shiq, xudo xohlasa premyerasi kutilyapti. O'ylaymizki, bu qo'shiqlar ham muxlis o'z muxlislariga ega bo'ladi. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Negadir Oltin Kabutarda juda xursand dedingiz. Hozir charchaganmisiz? Chunki yo'ldan to'g'ri keldim. O'shaning uchun ham charchaganman. Hozir yana yo'lga chiqib ketishim kerak. Shuning uchun ham sal charchaganman. To'y bo'lgani yaxshi. To'ydan boshingiz chiqmasin, iloji. Rahmat. Muxlislaringiz ortgandan ortib boraversin. Har doim shu o'zingizni, o'zingizni namoyon qilishdan charchamang. Sizga omad yor bo'lsin. Sizga ishonamiz. Rahmat. Kattakon rahmat. Muvaffaqiyatli qadamlar davom etaversin. Rahmat. Tabrik. Rahmat. Aka. Rahmat. Tabrikman. Avvalam assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz, sog'mang. Rahmat. Mukofotingiz qani? Qiziqchi mukofot yo'q hech qachon. Qiziqchi mukofoti xalqni olqishi. Haqiqatan ham nimaga yo'q? Xalqni el nazardan qo'ymasin. Endi bilmadim, men shuni hozir shu gap gapirdim men hozir oxirida xizmat bo'lgandan keyin. Hatto kelib mana Sardar Toyirovga topshirdik mukofotni. Men aytdim, nimaga ashxonachilarga bordi? Raqqosalarga bor mukofotlar. Hamma qiziqchi bitta mukofot yo'q. Hech bo'lmasa diplom ham yo'q-da. Misol uchun e'tibor yo'q-da. Yo'q, qiziqchini bular yo bir misol uchun hali qo'pol qilib aytganda bir qanaqadir eng past qanaqa deb o'ylaydimi yoki so'z ustalarini mensimaydimi? Ha, mensimaydimi? Lekin so'z ustalari bunday o'ylab qarasangiz, YouTube ijtimoiy tarmoqida eng ko'p ko'riladigan bu qiziqchilar bo'ladi. Ha, misol uchun mana har bir sanoqa konsertda chiqsam misol uchun orasi bir qiziqchilik bilan o'sha muxlisdan chaqirib nimadir bir prikolda qilsam, shu YouTube'da million tele ko'rishadi. Unidan ko'proq. To'g'ri. Aytmoqchi bo'lganimki, qiziqchi ham, so'z ustasi ham, so'z ustasi ham bir san'at, bu ham bir san'at. Albatta, bugun mana hozir juda qiyin san'at bu. Mana bunga haykal qo'yildi. Men syomka dedim, lekin bora olmadim, afsuslandim. Lekin Alloh rahmat qilsin shu insonni, men shaxsan o'zim Hoji bo'yga rosa hurmat qilardim. Sababiki juda bir uni har bir konsertida har bir so'zlarini samimiy mazah qilamiz. Mazah. To'g'ri qiziqchilar bor bizda. Har bir qiziqchining o'zini yo'nalishi bor-da. Misol uchun men Hoji bo'yga yo'nalishida men qiziqchilik qila olmayman. Qila olaman, to'g'ri. Lekin uni darajada emas. Uning yo'lida hozir men avaz oxim. Misol uchun. Lekin har bir qiziqchining o'zining muxlisi bor, o'zining yo'nalishi bor. Lekin bunaqa payt tadbirlar, mavsum hitlar deyiladi. Shu mavsum hitlarning orasida qanaqadir mana biz ham har yili konsert beramiz. Mana 2 yilda bir marta bo'lsa ham. Ijod qilgan qiziqchilarga berish kerak mana. Misol uchun mana Shukr shou qilaman, mana 3-4 yildan beri Shukr shou beraman. Odamlar juda anchlar, xursand bo'laman. Dislarim ko'p, prosmotrlar ham ko'p bo'ladi. O'sha qanaqadir bir nimadir bo'lish kerak-da, va bitta yilga bittasi bo'lsa ham, ikkitasi bo'lsa ham, nimadir mavsum so'zlar, mavsum hitlar bo'lsa, mavsum eng chiroyli so'zlari yoki qanaqadir nimadir o'ylab topib yoki shuni ichida yoki mana shu konsertda man qiziqchi chiqib zo'r bir anaqa muammoni olib chiqdi, zo'r gap bilan gapirishni, bitta diplom yoki bir statuetkani bersa, bu ham bir kishiga e'tibor hisoblanadi. To'g'ri. Bu ham bir e'tibor. Bu ham haqiqatan yaxshi fikr aytdingiz hozir. Mana biz hozir bu yerda misol uchun mana hozir hamma chiqib fonogramma aytyapti. Lekin biz chiqib jonli gapirdik. Bittasiz jonli. Buning ham farqi bor. Va boshlovchilar jonli. Boshlovchilar jonli. Buning ham farqi bor. Shuning uchun ya bu fikringizlar haqiqatan juda zo'r, kattaroq bir mavzu qiladigan ekansiz haqiqatan. Kattaroq bir mavzu. O'shaning uchun o'zi qiziqchilar kam hozir. To'g'ri. Mana rahmat mana. Bugunroq prosta 1 yil bo'ldi o'tgan. O'tib kecha optikam vafot etganiga. Hoji bo'lgan o'tib qoldim haqsi. Hozirda sanasiz misol uchun men, Mirzibek ekan, Varajon, Avaz, Zokir ochildi, Orta Sultonov. Qahqaha bo'ldi. Misol eng ko'zga ko'ringan endi jamoalar. Kichina jamoalar, endi jamoamiz bo'lgan million dizayn jamoalar. Ular endi yakka qiziqchilik, ha, biz yakka. Ular jamoa. Ular o'z yo'liga million dizayn, mana bravo. Bular guruhpa bo'y. Bular muxlisi boshqa. Bular o'sha o'zini yoshlar muxlislar. Bizaniki katta yoshlar, bizaniki yakka ijro. To'g'ri. 2019-yilda mana uzr gapingizni bo'ldim. Yana bu mavzuga qaytamiz. Katta intervyuda xudo xolasa. 2019-yilda siz uchun eng zo'r ijod qilgan erkak xonanda va ayol xonanda kim bo'ldi? Men eng zo'r ijod qilgan men hammasini hurmat qilaman. Men oddiy misol. Zo'r ijod qilgan mana Shohruxxon, yoshdan ichida. Shohruxxon,
Ben Ulubey Rahmatov hem, Ulubey Rahmatullayev hem konserde juda chiroyli bo'ldi. Ben şu buraya qoyil qolaman, sababiki konserde o'zi gapirib, o'zi xalq bilan muloqotda bo'lib, bunga hech kim kerak yo'q, misol uchun da, videoshina, konferensiya, na qiziqchilik, barcha qiziqchilik qilish mumkin, chunki men 2 marta konserda chiqib, orasi qiziqchilik qilib berganman, lekin o'zi chiqib, o'zi xalq bilan muloqot qiladi. To'g'ri. Ulubey konserde chiroyli bo'ldi. Ziyoda mana yaxshi ijodkor qiz. Munisa Rizayeva, Rashid Xoliqov misol uchun yosh kattalardan, ijodkorlardan, misol uchun Rashiddan bizning yoshimiz sal barobar tengroq desak ham bo'ladi. Ijodi chiroyli Rashid Xoliqov, Shahzod anog'a. Yoshlarimizda mana shu Munisa, Ziyoda, Shohruxxon. Shuni mana hozir Sardor Toirov chiqyapti mana. Sardor yaxshi yigit. Shu bolani men sahnaga olib chiqib savatchi bo'lganman shu bolaga. O'zi yetadi. O'zi yetadi. Ustoz deydi. O'sha videolar haqida juda keng tarqaldi. Men ana o'sha narsa bor-ku. Necha million prosmotr olib ketdi. Bahrom o'zining konsertini bunchalik ko'rishmagan. To'g'risi bachchi. Bu yerda men prikollarim bor edi podrad. Keyin Sardor to'xtaradi. O'shada eng zo'r pajaga Sardor Toirov bor. Ochib yetdim men sahnada. O'zi mikrofon tortib olib qilib 2017-yilda chiqib shunaqa chiroyli ijro etib qo'ygan. Hatto Bahrom Nazarov o'zining zo'r ijrosi. Ha. Bahrom o'zining zo'r ijro etib qo'ydi. Keyin Bahrom chiqib tinasi deb qo'ygan. Hozir eslaysam sen yo'q deydi hozir esdan chiqib. Yo'q. Uyingizga tekinga boraman to'yinga degan. Ha, o'shada shu to'yinga tekinga boraman. Hozir huzur qildik mana. Sardor chiqadi Toir mana. Yoshlarimiz ijodi yoqadi menga. 2009-yilda eng zo'r ijod qilgan qiziqchi. Ha, qiziqchilardanmi? Endi 2009-yil mana Avazoxin konsert berdi, mana men bermoqchini ko'p bo'lganchi mana keyingi yilga bahor qoldi xudo xolasa. Chunki o'tgan yilda shukr shou qildim. O'zim ham yaxshi ijod qildim, yomon demayman, ijodimmi? Xudo shukr. Misol uchun konsert tayyor bo'lgandan keyin, disk tayyor bo'lgandan keyin YouTube'ga bergan, YouTube ana Rizanova sotib olgan. Rizanova qo'yish bilan 2 kun ichida 2.5 million ta odam ko'rgan. Bu juda zo'r natija. 2 kunda 2.5 million ta. Bu juda ko'p, katta natija. Ana endi millionlarni qarari bor, yoshdagi o'sha bizlarni ham. Sochini 2000 ta Avazoxin konsert berdi, yaxshi. Dizayn mana yaxshi konsert berishdi. Bravo jamoasi. Hammasi yaxshi. Men yomonlamayman. Men o'sha xarakteri bor ekan. Men nima deydi, birun ko'yni ortishni yomon ko'raman, lekin xatolar bo'lsa aytaman. Aytaman. O'ziga aytaman. O'ziga aytaman. Shu xatosi bo'lsa aytaman. O'ziga aytaman. Unaqacha xalqqa gapirib, mana bunaqa ekan, bunaqa ekan. Endi hammani o'zini xarakteri boshqachada. Mana xarakterim shunaqa emas. Men chunki ko'nglim yumshoq. Biron xafa qilgim kelmaydi. Agar bironta bir inson meni xafa qilib qo'ysa, unga qaytarmaymanda. Xafa ham bo'lmayman, keyin esimdan chiqarib olaman. Bu dunyoda nima qoladi? To'xtatib. Bir-birimizga qilgan yaxshiligimiz qoladi. To'xtatib. Kechirimli bo'lishimiz kerak. Mani fikrim bu. Qancha kechirimli bo'lsa, shuncha yaxshi. Esdan chiqarib olish kerak. Gina qudrat hamma narsa. Mammalikni esdan chiqarish kerak. Mammalik qilishni yomon ko'raman ko'p. Lekin men san'atkorlarning hech qasini ijodini yomonlamayman. Bir xil aytdan nam chiqmoqdi, ham bekor qotdi, bu qotdi, buna qotdi, nusma. Lekin shu ijod qotdi-yu. Ijod qotdi shu ham. Antanashi chaqib yurgani yo'q. Lekin misol uchun o'g'irlik qotgani yo'q. Ijod qilyapti, man nima deb yoqib qolar deydi. Ol qo'lini xudo deb, xudo mali aytadi-yu, mensimagan odamning oradan 3-4 yillar o'tgandan keyin shu odam boshliq bo'lishi mumkin. O'ziga boshliq bo'lib qolishi mumkin-da. Amerikaning prezidenti Donald Trump Michael Tyson'ni ishi boshqaruvchisi bo'lgan. Hozir endi Michael Tyson prezident. Ronald Reagan ofitsiant bo'lgan. Gitler ofitsiant bo'lgan, bilasizmi? Qanaqa odam bo'lib ketdi. Shuning uchun o'zingdan sal pastroq tabaqani ko'r, mensimi? Shuni yaxshi muomala qilib qo'ydi. Ertangi ko'tarib ketib qolishi mumkin. Shuning uchun men, mani fikrim, o'zining fikrim, hammali, kibrli, bir o'sha san'at, mana misol uchun hozir Nasafiy deyishyapti, Nasafiy chiqib yotdi, yomonlab yotdi ham Nasafiy. Mayli, bu ham bir toyiba. Bu ham bir xudoning bandasi. Bu ham bir nimadir qilyapti. Nega men shu bolaga qolqandim, prosmotr ko'p. To'g'risi, mamti, anta ashli aytayotganda, prosmotr ko'p shu Nasafiyni. Yani nima deydi chiqib, men dedim, meni yomonlaganlar, meni jahlim chiqarganlar, sizlarni hozir yanchi tashlayman desak, bulok etib tashlayman dedi. Nima zaq bordim shu bolani gapiga. Men ko'rmadim shu bolani ko'rsam, men ko'rmoqchi, ko'rmadim shu bolani ko'rsa, Nasafiy baraka top deyman endi. Yo, ko'radi, turini aniq ko'radi. Ja, ajoyib bola ekan, lekin men mana shu bolani ijod qildim, mana endi. Shuning uchun ijodkor bo'lish kerak emas-da. Mana nasihat qilish kerak. Chaqirib turib, katta san'atkor ashqa chiqib, ukam mamnun, mana qiyonalishdan yurgan. Munaqqimaga mana qiyonali bo'ladi.
شما سال نصفیه مول اونا تشا چاچنه قرار باید چرا که اصلا شما چی کن؟ هشون ایتسه چرا رو؟ برکیم بولر شو ایشن برکیم بولر من ایتوان بند این ایتوان بند برونه برونه خبقلش آنسان خبقلش جدی آنسان آرخازم برد تیب سیم خبه بولد چون باشنه سلب چرا حالی اپرلسه ولی ایلگر گپرلرده ایرکیکش بمسان و مشکوزه اون باشن سلسه یه ترکه چخاب که تورد دیدی چون این باشه یه نرسه دی حالا ایا کشو قلاه بلند سیرسی یکی کشو آشق زانم بین یشک کرد دیدی چون این باشه یه چرا علیم چرا علیم که خمه یا قد یخش معامله خمه کیفیتن کدره چون چون من نمیده ما چون سنت کالر میز کستیم از هم از یه هم از یه آمد دیم آمد این بیستن قزشلر مزیم که بیورسن سنت کال کوب بسه بخورسن چی دیگه بو همه هم از گیش کوب بیاده ها ایش کوب بیاده بله نصیب گرشه همه رو ازم توز نصیب بس بار سیز نصیب از من آب پیامی من سیز من نصیب هم آب پیامی سیز ساچه من یه وقت که نانم کلو نتار تارامی سیز همه رو ازم نصیب بس بار چون اولا یورتوم استین چی بسن برین چی نابد ده چون یورتوم ازی کستی مسن اش یورتوم ازی چون اقا تینچ بوله زور بوله پیز بوله بیرگنه گه همه از باش باش بود پرگن یورت باش مزون بله رو زاوس یعنی کم در اونقا دیده من قینه رو من دیده بزده اونقا یو دیده خواه قادن گبر شده اسلام یوان بلمی اسلام طوره هر بیت یورت دیم از یه کمچلی بار اوش کمچلی سیکن سیکن توغنه بردنه با میگه همه رست چون چون من نمه دیمه هر بیت انسانگه سلگم آمد تلیمه صبری لی سوالی دوست بیاری؟ من خودت برای رکانسیس من خودم بودم مورد. بله من از اینترویوز کردم. همه بلند. یه دوست من بلند اینترویوز کرده. کوزات واردن آزاد بیه بلند کرده. جانگر آتا جان بر اشتر بام کوی از بری یارش اشتر بام کوی از چه بر نقلی برای گذاندی دیو. یا شده. آماده بله خدا خدا. آماده بیس. دا خالص. اینترویوی دو کانال ده کات اینترویو کنم. بود. چرا الان صحبت کردم؟ دا خالص. چی مخیبت کنم است؟ البته. لکن صحبت خود را دیگه خیبت. نه. رحمت کات. رحمت. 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 رحمت